do'st bo'ladimi, yaqin inson bo'ladimi, sinfdosh bo'ladimi, farqi yo'q. Shu mani hayotimda borgan insonlarni juda ko'pidan men lat yeganman. Juda ko'pidan kutmagan narsalarim bo'lgan, kutmagan hodisalar, kutmagan voqealar. Borgan sari inson в итоге o'zi qolar ekan. Shu narsani bildim o'zim uchun. Yig'lab ketdi. Yig'lavering. Xuddi chetdan ko'rgan odam hozir shunchalik qiynalgan qizmi deydi-da. Emas. Просто hayot ozgina qiyinroq narsa ekan. Shuni katta bo'lgan sari tushunyapman. Hozir ham nimaga yig'layotganimni o'zim bilmayman.